Iltimos, ko'p yashasinglar. Alloh uchun yordam beringlar bizga. Iltimos, qiynalib ketdik. O'g'limni operatsiyasiga yordam beringlar. Zudlik bilan uchta joyini, qovug'ini, oyoq qo'lini Hindistonga olib borib operatsiya qilishimiz kerak ekan. Bunga 20 000 dollar ketar ekan. Iltimos, bizni yolg'iz qoldirmanglar. Amin. Ey mehribon Allohim, o'zing bilib ko'rib turibsan o'g'limni holatini. Shu o'g'limning ikkita farzandlari bor. Yetim qoldirma. Saxovatli insonlarni o'zing asra, ularning jannat bilan siylagin. Kim farzandimga yordam qo'lini cho'zsa, uning ro'zg'origa baraka ber. Ularning farzandlarining yuzidan kulgi arimasin. Har bir qilgan yaxshiligi qiyomatda uning oldidan nur bo'lib chiqsin. Menga bir bergan bo'lsa, ularga ming qilib bergin. Farzandlarini rohatlarini ko'rib yashasin. Amin. Allah.